Diqqat aholiga ogohlantirish. O'zbekistonda endi bu ishni qilsangiz, qamalasiz. Videorolikni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring, yaqinlaringizni ham ogohlantiring. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Toshkentda yana bir notcoin sotgan 21 yoshli yigit qamaldi. U 20 000 dona notcoin kriptoaktivini 150 AQSh dollar evaziga sotgan. Uning telefoni sud tomonidan yo'q qilingan va javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 155-moddasi 1-qismi bilan yigitga nisbatan 10 sutka qamoq jazosi berilgan.